Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoksid mahsulotlarini tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlati ishlab chiqarilgan pigmento mahsulotlarini tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100% gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklardan jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan yani tabletkalar Sof-Savdo internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar plyaj. Tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Do'stlar, mana sizlarga arzon Lacetti so'ragan jigarlarga bosorasa laklarni 6700 dollar kami bor, variant bank kelishmaymiz, faqat ukam naqdga deyapti. Itak arzon. Mashinaga shuning uchun sotilyapti. Yaxshi niyatda 2010 to'rtta joyda bor zak akiraskan. To'rtta joyda ichiga o'tmagan. Tekshirtirib olishga gaplashaveramiz. Yurgani 650 ming yurgan do'stlar. Avtomatni mexanika qilgan ekan akamiz. Balonlarimizning holatini ko'rib turibsizlar do'stlar. Orqaga tonirovkalar, salonlari mana sizlarga holatlari ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilaverasiz. Bo'laveradi aka. Lutpuk xullas hamma yo bor, faqat avtomatni mexanika qilingan. Orqa tomonlarini ham mana ko'rib turibsizlar holatini. 6700 kami bor. Aka, telefon nomeringiz nechchi edi? 95-lik. 045-230-30-30 murojaat qilinglar do'stlar. Lacetti olaman deb pul to'plab yurgan do'stlarga samolyotni bosib jo'natib qo'yib, kanalga obuna bo'lish unutmanglar. Arzonlari chiqib qoladi akalar. Muqaddas Ramazon oyi uchun tayyorlangan ajoyib sovg'alarimiz o'z egalariga yetkazib berish harakatini boshladik. Musofir farzandlaringizdan otajon, onajon deb Qashqadaryodan bir klientimiz buyurtma berdi. Qur'on kitoblari ham arabcha, ham o'zbekchaga tarjima qilingan. Ramazon oyida ro'zasini ochish uchun obi zamzam suvlari, mushk ambarlari, asosiysi pastki qismida yumshoqqina bo'lgan joy namozlari. Ramazon munosabati bilan o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni xohlasangiz bizga murojaat qiling. Inshaalloh uy manzilingizgacha bepul yetkazib berish xizmatini taklif qilamiz. Endi shapkilarni osmonga otsizlar bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Toshkent Motors sizlarga ajoyib imkoniyatlarni taklif qiladi. Mahmudjon kanalidan chiqsanglar, xohlasanglar mana bunaqangi yangi kirib kelgan baf rusumli avtomashinalar. Avtomat korobka desanglar, avtomat korobka, mexanika desanglar, mexanika korobka. Hammasidan bor va do'stlar, Jack M3 bor. B kategoriya bilan bemalol haydavorasizlar do'stlar. Va Jack M4lar bor. Barcha-barchasini ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar do'stlar, aksiya narxda, arzon narxda, NDS, PNDS, rastamoshka, pastamoshka hamma yo'q ichida do'stlar, chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Undan tashqari elektromobil bor do'stlar. BYD Champion, BYD Song Plus barcha-barchasi bor. Nima qilishimiz kerak, hurmatli vatandoshlar? Mana shunaqa yangiliklarni sotib olib, yaxshi kunlarda haydab, soqqal ishlarni qilish uchun ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar, o'zimizning mutaxassislarimiz zo'r qilib ma'lumot beradi. Kelinglar, 30 minut daqiqada olib ketinglar, o'rtoqlar, muammosi yo'q. Like bosib qo'yinglar. Akalarim, 2013 Lacetti so'raganlarga eng so'nggi pokoleniyalardan do'stlar. Kraskasi qanaqa, aka? Bitta krilovda kraskalari bor ekan do'stlarim. Metan gazlari bor akalar, ko'rib turganlardek avtomashinaning holati. Qaysi krilo? Bu tomoniga yurgani chaki? 240 ming bo'ldi do'stlar. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinish. Rasxodlari yo'qmi? Yo'q. Hadovlari qanaqa? Hadovlari ham yaxshi. Qayerda mashinasi bu? Asakani mashinasi. Bu Plex tortiribsa? Bunga do'stlar ruxsat kerak emas. Ruxsat berilgan har qanday mashinani 30% gacha tashqi tusini o'zgartirishga ruxsati bor. Ya'ni mana shu kapot tom pomini o'zgartirsangiz bo'laveradi. Demoqchi bo'lganim, muammosiz olsalar meni beraverasizlar. Nech pul deyapsiz bunaki? 8000 akalar kami bor. Variantga chi berasizmi? Faqat naqdga do'stlar, variantga berilmaydi. Mana sizlarga ko'rinish choklari, tomondan ham holatlar. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Bozor qancha qildi? 7450 do'stlar bozor qildi, berilmadi. Nomeringiz? 88 168 99 33. 88-168-99-33. Do'stlarim, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar. Kobaltchi shepi? Kimdanmi? Qo'shayim boy aka. Qo'shing. Nechchi yil buni? 13. 15. 15mi 13mi? 13, kraska toza. Rixtovkasi bor ekan. Yurganichi? 40. Yurgani qancha, mak? 330. 330 ming yurgan do'stlarim. Motorlari yaxshimi? Qayerda mashinasi bu? Hojobodning mashinasi, do'stlarim.
Salonlarımız bana yürgen net demek. Kataloglarımız koruturuzlar, tanrofkar kılıngan. Bu tamam, ne mükemmel degenler, korunuşlar, halatı. Demek, bunu kança bunu? Demek, uzakta. Önlüç. Pulu? Pulu neç pul? 8800'den ödü birerimiz. Variant ki birersin bunu? Yok. Bozor kança kılıyor bozor? Bugün vermedi. Bugün vermedi. 8 pastayı vereceğiz kere? 8 veriş yaptı. 8 veriş yaptı. Pastını yaptı. Numeriz. Numeriz. 90'lı 772 58 numlu. Böyle mazariz versin. Sağ ol. Hakikaten sizler bile devam etmez. Tınç böyle. Lasetti Kobol Gentralarda cikeller sizler bile devam etmez. Yette mitte sakadiska pakadiska diye maşınlar var yani tık orta tamız. Bunu yeli ne edecek hele? Kaltay kanaka? 2009 dostlar, Stalnoy Svet'te sizlerge yine bitti Lasetti. Yani bozorda pulam topuş oluyor, çıktı dursunlar ki. Balonları yeni şişke pişkeleri borakken dostlar. Hakik kraske kanaka? Kani? Orqa kapot bitta kereloda rixtovka bor ekan do'stlar. Motor 1.8 akalar aytilgandek metan gazlari bor, holatlari ko'rinishlari. Motor rasvot yo'qmi? Adavoy korobkach. Yurishtirish kamchiligi yo'q-a? Benzin gaz yuraveradi. Mej kapotlari bor do'stlar, salonlarimiz ana. Qayerda mashinasi bu aka? Jalaqudovning mashinasi do'stlarim. Ichki salon, patolog, stoyka holatlari, ko'rinishlari do'stlar. Orqa tomon chukam deganlar, orqa tomonlarining holatlari. Çoklarım mana dostlarım ko'rinishi va temirmita bu tomonlarim ko'rinishi. Nech pul deyapsak buni? 7000 kami bor deyapti. Qancha? 7000 kami bor. Variant qat. 35 million banki bor, tayyor. Olaman desa. Ha, bankini uzib olsa nech pul deysiz? Bunda 4000 deb qoladi. Bankini uzib olsa 4000 kamini qilib beramiz, kelishaveramiz do'stlar. Bozor qilyaptimi bozor aka buni? Qilyapti aka. Nech pul deb bermadingiz? Sarfal berishyapti. Nomeringiz? 88'li 978 38 sağ olayım, azar izbersin. Hakikaten devam etmemiz biz. Dalşeyi bolşe. Продолжаем том же духе. Bolşe yiyden ciddi geldiler. Bir yerde bana odamlar köpeyip koptu. Anca yok. Karşı mı yapsam? Ha, ne çiğli hake? 9 mu? Kraske kayırdı. 2009 dost. Aşı eşi gidebam. Orqa kareloda bor 408 ming yurgan ekan do'stlar. Pozitsiya bir ekan. 1.8 motor do'stlar. Bemalol sizlarga balonlarimiz. Motor hadavoylari yaxshimi aka? Zo'r akalar, xudo xolasa chotka qilib beraman ukam demoqda. Metallari bor, tanrovkalar ham orqalariga qilingan, salonlarimiz zanasida ko'rinish. Tomondan patologlar ukam deganlarga afshpar qilingan kojinni va bu holat ukam deganlarga ko'ringlar holatlarini. Xo'p, qayerda aka mashinam? Andijon shahrida mashinasi ekan akalarim. Nech pul aka bu? 7200 deyapti-da. 7200 akalar tushib beramiz. Variant qachon berasin? Banki bor hozir. Qancha bor bank? Ha? 17 million dollar bankda puli bor ekan. Endi plus minusini kelishamiz. Nomeringiz? 93. 93li. 272. 39.99. Telefon qilar akalar yoqqan bo'lsa, bosaverasiz. Sog' bo'ling aka. Bu Kobalt sizlardan emasmi aka? Bizdan aka. Nechchi yil? 10 aka. Sizdanmi? Nechchi yil aka buni? Kraskachi. Qaysi monomi nargim aka? Mana shu yerda do'stlar, kapotda kriloda bor ekan. Yurgani qancha aka? Propan aka ne? Endi chiqyapti ekan lekin. Unda qanday bildim men propanligini? Pozitsiya bir do'stlar, tekshirib turib olinglar. Yo, undagina endi chiqyapti. Ko'rayotganlar mana sizlarga, ko'raverasizlar. Orqa tomonlarini ham ko'rinishlar. Aka, yurgani qancha dedingiz buni? 600 ming yurgan ekan. Pulichi? 7000 ga beradi. Kamichi?
Yana bitta arzon Cobalt ko'rsatyapman, 7 ga berib yuboraman ukam deyapti. Bundan oldingi videoda ham ko'rsatganman. Xuddi shunaqa narx to'rtalar telefon qilib olib ketaverasizlar. Nomeringiz aka? 99060 53 63. Do'stlar, telefon qo'yinglar, menda banki bor. Kimdan bu? Boy aka, reklama qilib qo'yaymi buni? Nech pul o'zi? Nech pul? 92. Yilichi? 15. Mazoringiz bersin. 92 2015 deyapti. Yaxshi ham, buni reklama qilmagan vaqt bor. Qarg'ishga qolardim. Qaysi arzon aka? Arzondan ko'rsating. Ha? Mana Cobalt'mi? Nechi yili buni? 15. Arzon Cobalt so'ragan jigarlarga do'stlar, mana arzonga berib yuboraman ukam deyapti. 2015 ekan. Kraskasi qanaqa aka? 23 kuzov bosilgan. Tex pasportiga yozilganmi? Dokumentalni ham yo'q. Ha, oblisovkalar do'stlar, ko'ryapsizlar, haliga dojdovi deb qo'yadi, hali tomchi-tomchi singari. Faralar mana amerikankalari qo'yib, xullas fara-para. Diska do'stlar, Vostin Saka diska, ko'ringlar. Oddiy diska qo'yib beriladi. Ha, xolos, oddiy diska qo'yib beriladi. Nimaga qattiqmi bu diska? Yumshoq. Salonlari mana do'stlar, ko'rinishlari, holati. Bu pozitsiya necha aka, 1 mi? 2 euro. Sizning narsangiz edimi? 2 euro. Yurgani qancha edi aka? 190 ming. Qayerda mashinasi bu? Jala. Nech pul deyapsiz buni? 7,5 ming do'stlar, ozgina kami bor. 7 ni pastichi? Bozor do'stlar 7140 qilib berilmayapti ekan. Telefon qilasizlar, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Telefon nomer aka? 91lik. 060 2400. Do'stlar, arzon Cobalt'da davom etamiz. Albatta like bosib qo'yinglar, murojaat qilaverasizlar. Undan yaxshida. Xo'p, akalar, biz davom etamiz sizlarga arzon mashinalar ko'rsatishda. X3 qo'shib qo'yaymi aka? Nechi yili? X3'dan ham ko'pchilik xafa bo'lyapti, ko'rsating, ko'rsating ukam deb. Choko Svetto o'rtoqlar bu. 2019 ekan, oblisovkalar do'stlar, ko'rib turibsizlar. Kraska qanaqa aka? Kraska toza ekan do'stlar. Yurganichi? 53 000. Qani, tortib qo'yinchi. 53 000 do'stlar, yurib qo'ygan ekan mashina. Salonlarimiz mana sizlarga, metan gazlari bor, akkumulyator holati, gidravliklarni ham ko'ryapsizlar do'stlar. Bemalol murojaat qilaverasiz. Balonlari do'stlar, mana sizlarga holati. Telefon qilinglar, tonirovka yuqori tomonga qilingan do'stlarim va bu tomondan ham ukam deganlarga rad yuqini solyapti. Boyaga puli qancha buni? Qancha? 9800 kam. Bozor qancha qil? Berishyapti aka. Nomer 8 94lik. Nomeringiz 94lik 471. 7100. Variant barter kelishamizmi? Yo'q, naqdga aka. Faqat naqdga akalar uzib olishga gaplashaveramiz, telefon qilinglar. Bu YouTube'dan Mahmudjon desiz chiqadi. Instagram'da ham xuddi shunaqa. Bu yerda jigarlar mana sizlarga GS7 Lacetti'lar ko'rsataman. Bu yerda oqib bor ekan. Qo'shib qo'yaymi aka reklamaga? Nechi buni yili? 12. Kraskachi? Uchta detalda kraska bor do'stlar. Yurgani qancha aka? 223 000 yurgan ekan. Motor rasxodlari yo'qmi? Xadavoy motor joyida do'stlar. Etanlari bor, ko'ringlar. Pastlarini ham ko'rsatib qo'yaman, qizig'i yo'q. Qayerda mashinasi bu aka? Marhamat tumanining mashinasi do'stlar. Yaxshi, nech pul deyapsizlar buni? 1.8 bu. 7500 do'stlar, kamini qilib beramiz ekan. Variantchi bilasizlar? Bozor qancha qildi? Bozor 6.5 qildi. 6.5 ga bozorga berilmayapti do'stlar. Variantga nech pul bo'lish kerak bosh to'lov? 3000 puli bo'lsa variantga gaplashamiz do'stlar. Naqdga bermaganini ko'rdinglar. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar. Nomeringiz? 95lik. 083 23 23 21 aka. 23 21. Bosinglar jigarlar. Variantga hamda naqdga. Kim birinchi telefon qilishga gaplashaveramiz. Boshlar ancha ko'payadi do'stlar, xudo xolasa. Bu ko'paygani bizning foydamizga. Narxlar shuncha tushadi, chunki konkurent ko'p, biladimi? Bu aka arzon aytsa, narxga kelsa sotishga undan ham arzon aytib qo'yadi. Shuning uchun do'stlar bosaverasizlar gapini. Bu tomon o'sha taxlanib ketibdi. Yana bitta Cobalt. Aka, buni yili nechi qo'shib qo'yaymi? Kraskasichi? Petno bor ikkita. Ikkita petno. Yurganichi?
2014 284 ming yurgan ikkita petnosi bor sizlarga. Kobalt do'stlar. Avtomashina metan gazlari bor, ko'rganingizdek ABS tormozlari do'stlar. Balonlari zanaslarga o'z sen diskalari bilan. Motor hadovi yaxshimi aka? Yurgani qancha dedingiz? 284 ming yurgan do'stlar. Shunaqa tonirovka. Avtomobillarni ham ko'rinishi, hadovlari zo'r. Puli qancha? 9000 kam bor. Variantchi. Bank berishimiz mumkin. Bozor qancha? Bozor qancha qilyapti? 8400 do'stlar bozor qildi. Berilmabdi. Telefon qilasizlar. Nomeringiz aka? 93li. 787. 88 88. 88 Akalar bosaverasizlar. Bu ham sizdan. 15. Kraska qanaqa? Top toza. 2015 ham bor akadan. Kraskasi top toza, yana bitta Cobalt. Bu ikki pozitsiya. Yurgani qancha aka buning? 46 ming. Qayerda ko'z mashinani? Avtomobil. 15 ta nech pul deyapsiz? 10 ming kam bor ekan. Bu do'stlar 10 ming kami bor ekan. Mana. Buni nech pul qildi aka bozor? 93. Bu do'stlar 93 ga berilmabdi. Nima uchun so'rayapman nech pul berilgan do'stlar? Chunki sizlar haliga nomer qo'ygan akani bezovta qilib yubormanglar deyapman. Manchaga berasiz, manchaga berasiz telefon qil. Shuning uchun so'rab qo'yapman do'stlar. Nomeringiz hozirga aka? Qarang, barter bormi bularga? Buni naqd pulga chiqaramiz. Nariga chi? Nariga chiqib o'radi barter. Nariga? Bankka barterga chiqiladi, bu naqdga. Nomer hozirga? Ha, hozirga. Bo'ldi, jigarlar bosaverasizlar, nomer hozirga ekan. Biz davom etamiz. Yo'q, aka, bugun bir ko'payib ketdi, Nexa ko'p o'vordim. Aka, davom etamiz sizlarga. Lasettidan ko'rsatayapti, bir Lasettidan. Qo'yinglar, urushmanglar. Bu Lasetti kimdan akalar? Qo'shib qo'yaymakan, nechchi yil? 2009. Kraskachi. 30% shilingan, qirilganiga bor. 30% shilingan, qirilganiga bor. Motor 1.8 do'stlar, holati mana. Yurgani qancha, aka? 300 ming yurgan do'stlar, 4 charm hubalo, Magic Carpool, tonirovkalar qilingan. Salonlarimiz ana sizlarga ko'rinishi. Bejli chexollar qilib qo'ygan ekan. Motorlari yaxshimi, aka? Nech pul deyapsiz buni? Qayerda mashinasi edi? Paxtavotda mashinasi, Lasetti 7500 kami bor. Bozor qancha qildi? 68 ga berilmadi. 100% shunga bo'lgan. Shunga qilib qo'ygansiz. Charm hubalon ekan, to'tdi. Charm qo'yganmiz, yangi bo'ldi. O'z nomingizdan? Dalam nomi, o'zimizga dehqonchilik. Nomeringiz? 93li. Aha. 475 33-30. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalar telefon qilib, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bemalol layklarni bosaverasizlar. Sizdan boshlab turib, jentradan tugatib qo'yamiz. Kechalik barterga o'tib qoladi. Nexia 3 o'rtoqlar so'raganlarga mana akalarim 2018 ekan bir achishga. 63 ming yurgan. Kraska qanaqa? Mayda bir joyda bor. 10% kraskasi bor. U yer bu yerda mayda. 10% kraskalari bor, 10%. Yurgani qancha dedingiz? 63 ming yurgan do'stlarim, telefon qilasiz. Puli qancha buni aka? Puli yengil, buni 8700 ga beramiz. Variant barterchi. Bankga beramiz. Bankga beramiz, variant barter kelisha olmaydi. Bu? Lasetti 2012. Kraska qanaqa? Bu aka polni afsujit bo'lgan. Aha. Lekin hamma yo'qi butun. Buni nech pulga berasiz? Buni 6,5 mingga beraman. 6,5 mingga do'stlar Lasetti berib olamiz mana sizlarga. 1.8 motor. Yurgani qancha buni? Yurgani 270 ming. 270 ming yurgan do'stlarim. Buni yili nechchi? Bu Gentra 2015. 2015 Gentra. Kraska qanaqa? Kraska toza. Toza. Bir dona petnos bor, haligi 90 tali propan gazi bor, 7-800 km yurgan. Ha, buni yurgani qancha aka? Buni yurgani 140 ming. 140 ming yurgan. Buni narxini qancha deyapsiz? Buni narxi 9 mingdan tushib beramiz. Do'stlar, telefon qilasizlar. Nimalari ham bor, yetmay qolsa nomiga o'tkazib, bank ham qilib olamiz. Tayyor. Orqa tomonlarini ham ukam deganlarga ko'rinishlar, mana sizlarga orqa tomonlar ko'rinish. Bemalol telefon qilasizlar. Bo'laverar aka, bank bormi bu uchalasiga? Uchalasiga ham bor. Variant nasiyachi. Biror hafta nasiyasi bo'lsa, biroz aqib turaveramiz. Barterichi. Barteri bor. Nomerni ayting. 90li. Aha. 700. Aha. 71. 77. Bo'ldi do'stlar, telefon qilasiz. Xizmatlari ham bor. Misoburda telefon qilsa, yoqib qolsa, olib boraman beraman. Jigarlar bo'lsalar, telefon qilib aloqaga chiqib qolasiz.